Jami kechqurun. Kuyov bola, kuyov bola. Voy, kuyov bola. Bo'lajak qaynotamiz keldi, aka. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Dada demang mani. E, bu xotinlarni aralashtirmayman, o'zim qilaman hamma yo'q deb o'ylaysiz. Xotinlarni aralashtirganingizda bu paytgacha remont bitib bo'lgan bo'lardi. E, xullas, to'y bo'lmaydi, yig'ishtiring hamma yo'qni. E, sal tushuntiribroq gapiring. Nima bo'lyapti o'zi? Birontasi yomonladimi, orqamdan gapirdimi? E, Hech kim hech narsa degan yo'q. To'yga bir hafta qoldi. Qarang, o'shandan tur biror bir joyga cho'tka ham tegizmagansiz, ohaylayman deb. Remont bitganda to'y bo'lmaydi deyapti. Men ham tushunmadim. E, qanaqasiga bitadi? Biz paytimizda bir hafta oldin kelib kuyov bolani o'rtoqlari ohaylab ketadi hamma yo'qni. E, otaginaman. E, soddasizda, sodda. Bu remontimiz hozirgi kunda trendga aylanayotgan sementovoy tiyaga suvag'i bo'ladi. Bu ustamiz Esingida yagona usta bo'ladi. Shu suvag'ni o'ylab topgan. Aka, o'z ma'lumot berib yuboring. Xo'p, aka, ukalar, assalomu alaykum. Bunimiz oddiygina sementovoy tiyaga, sementovoy shkaturka bo'ladi. Xudo xolasa, mana shu holatda uyingizda 99% ga bitgan holatga olib kelib beramiz. Xo'p, buni 5 yil, 10 yil yoki 15 yildan keyin xohlasangiz travertni, xohlasangiz Milano, и keyin buni eng afzalligi, toshdan afzalligi, har 5 yilda laki o'chib ketib boshqa bo'lmaydi. Xohlagan betimiz rangini o'zgartirib ketasiz, chunki dizaynlarimiz o'ta bir необычный holatda 20 yil, 30 yil, 50 yildan o'lmaydigan holatda. Shunaqa suvoq xizmati uchun o'zimizga tortinmasdan aloqaga chiqaverasizlar, xizmatlar O'zbekiston bo'ylab. Ha, dadajon, ko'rdingizmi? Batafsil tushuntirib berdilar. To'y bo'ladi bir haftadan keyin. Qaynatajon, ko'ryapsizmi? G'isht holatda topshirganman. Suvag'i bitishiga, remonti ham bitdi buni. Mana, aka, ukalar, qirralariga alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, bu qirralar O'zbekiston bo'ylab, butun dunyo bo'ylab legenda. G'isht mana shu holatda topshirasiz bizga. Mana shu holatda qirralarni bemalol qabul qilib olasizlar. Xudo xohlasa, mana obyektimiz juda chiroyli joylashgan. Xudo xohlasa, bu Andijondagi obyektimiz bo'ladi. Bu tomonlarda ham operator chiroyli holatda ko'rsatib berasiz. Dizaynlar без проблема, чётко beramiz. Kelaverasizlar to'yga.